Axir hammasi shundan boshlanmasmi de? Tunni kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim. Farq shundaki faqat men senga o'xshab afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni yo'qotgim kelmaydi afsuski kech uni ketadi qaytmaydi hech menga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Ablar aldar, muhabbatga ishontirishga undar.
Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tundu qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr. Lekin qiladi sabr. Yuragim, sizni bugun yonar tingdan. Ko'zlarim ko'rdi bugun yo'g'onlaringni. Bilaman, bugun ketding menda so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi so'ng. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. O'tdi minglab azoblar chekib o'tdun, badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa alo deya javob, nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Tunni kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim. Shundaki faqat men senga o'xshab kecholmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech, uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni.